Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hurmatli kanalimiz a'zolari, endi sizlar avtomobil savdolariga bog'liq bo'lgan mavzularni Bozor.uz kanali orqali ko'rib borishingiz mumkin. Kanalga o'tuvchi manzil video ostida. Endi esa sizlarga quruq teri uchun qovoqdan niqobni tavsiya etamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan qovoqning bir osh qoshig'iga 2 osh qoshiq qaynoq sut qo'ying. Bu aralashmani suv hammomida 10-15 daqiqa isiting. Hosil bo'lgan aralashmaga 2 osh qoshiq tuyilgan suli yormasi qo'shib, yana aralashtiring. Quyuqligi smetanaga o'xshash kerak. Niqobni yuzga iliq holda surtish lozim. 15 daqiqadan so'ng sirka aralashtirilgan sovuq suv bilan 500 ml suvga yarim choy qoshiq sirka solib yuvib tashlang. Niqob tetiklantiruvchi samara beradi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.